Usmon, voy. Ya, assalomu. Jiyan, yaxshimisan? Tuzukmisan? Charchashib bo'lyapmi? Ha, uydagilar uydami? Uydada yangi tarvuz olib kelibsizmi? Конечно, sepib chiqib ketyapti. Tilimiz ichiga gapirgan. To'rg'izlarni qarama chiroyliligini. Ey, mana momo to'rg'iz, mana xola to'rg'iz, mana toqa to'rg'iz. Mo tepadagi kichkinam bilasan qanaqa to'rg'iz? O'zimiz hali kech payt uxlatib beradi to'rg'izlarda. Siz qo'ymaysiz. Конечно. Ey, to'xtab tur, odam kel, odam kel. Keling, keling, keling. To'rg'izlarni qarang. Hammasi mana shu optoqda yotgan to'rg'izlar mana shu bo'ladi. Tanlab oling. Qanaqasidan bering? E tog'a, tog'izga kelganim yo'q, men qizingiz qo'lim so'rab keldim. E? O'zing qo'ling yo'qmi? Mana qo'lim bor, uylanmoqchiman. E? Ey, yana bittasi kelibdi, uylanaman. Ha, buni nima qilamiz endi? Ha? Hozir boplaymiz buni. Ha, aka. Mana uni shunday otib turib, Hop. bunday qo'yib bersang, qizim seniki. Ha, bo'ldi, problema yo'q. Ha! Ey, yana bittasi. Ey, hammasi shunaqaga ishonadi. Tushunmay qolaman men, ishonov. E tog'a, asab to'zmasdan qizingizni menga bering. Ey, o'tirganim kichkina ko'ryapman. O'tirganim kichkina ko'ryapman. Siz ham bo'lsa kichkina ko'rinasiz ekan. Ha, ey, nima deyapti bu? Ey, ha, ko'rdingmi? Давай, baklashgan teshib. Ketdik.